nima qilyapti? Muammoga yechim beryapti. Qanaqa muammoga desa, vizual grafikaga ega bo'lgan muammoga yechim berish bilan shug'ullanadi. Sizga bitta SMM poster kerak dedi. Bo'llarga gapni cho'tki qilib beramiz dedingiz. Bular bitta semichka uchun qanchadir bir minutlarimizni sarflashimiz bu xato ish bo'ladi. Endi aqlli dizayner agar buni ishlab chiqqan bo'lsa, bunaqa chalg'ituvchilarni qo'ymaydi-da, ya'niki etaplarga bo'ladi. Masalan, bosqichlarga bo'ladi. Assalomu alaykum. Xo'p, mening ismim Usmon Safar. Men o'zim haqida qisqacha ma'lumot beraman. Keyin xohlasa mavzuga o'taveramiz. Xo'p, men o'zim TATU Toshkent axborot texnologiyalari universitetini bitirganman. Hozirgi kunda UI UX yo'nalishi bo'yicha dizayner hisoblanaman. UI UX yo'nalishi bu web dizayni yoki mobil ilovalar dizaynini ishlab chiqadigan yo'nalish hisoblanadi. Endi bugun sizlar bilan aynan bu yo'nalish bo'yicha emas, menimcha ko'proqimiz grafik dizayn yo'nalishi bo'yicha yig'ilgan ekan. Xudo xolasi grafik dizaynga taalluqli bo'lgan mavzularda gaplashamiz. Xo'p, bu yoqda kim hozir dizayn o'rganyapti yoki shu sohada ishlayapti, qo'lini ko'tarsin. Kim ishlayapti shu sohada? Qattiqroq ko'taramiz, duxi baland qilamiz. Aha. Xo'p. Endi o'rganayotganlar hammasi shumi? Umuman endi yangi hali endi mana shu sohaga kirib kelaman, qiziqishim bor deganlar bormi oramizda shunaqalar? Aha, juda yaxshi. Xo'p, endi men bu sohaga kirib kelishimning o'zi bir qiziq holat bo'lgan. Men dasturlash yo'nalishini bitirganman. TATU'da dasturiy injenering yo'nalishida dasturlash bo'yicha ham ko'p emas, lekin kerakli darajada core programming bo'yicha dasturlash tushunaman. Endi bu yo'nalishga kirishimning asosiy sababi ko'proq mana shu yo'nalishga qiziqish paydo bo'lgan. Menda Bipro Center Bipro deb nomlangan, qisqasini aytganda shunaqa o'quv markazi bor, programmistlarni tayyorlab chiqaradigan. Unda UX ni ham o'rgatishadi. UX nima desa, foydalanuvchilar tajribasini o'rganadigan soha. Mana shu soha bo'yicha men u yoqda mutaxassis sifatida, mutaxassis emas, mutaxassisligini o'rganish sifatida u yoqda kursida o'qiganman, grantda ishtirok etib. Ana undan keyin mana shu yo'nalishga, UI UX yo'nalishiga qiziqib, mana shu yo'nalishda mutaxassis bo'lishga harakat qilib, keyin sekin-sekin boyagi dasturlashdan ko'ra bu yo'nalishga o'tib ketganman. O'z-o'zidan faoliyatim dasturlashga bog'liq, chunki dasturchilar bilan doimiy ishlaymiz va doimiy o'sha dasturchilarga qiladigan ishlarni manage qilishga yordamlashamiz va o'z-o'zidan biz dasturchilarga interfeyslarni tayyorlab berib, ularga analitik jihatdan, ya'niki tahliliy jihatdan nimani qanday qilish kerakligini ko'rsatmalarini beramiz. Shu bilan shug'ullanamiz. Endi bugun sizlar bilan aynan bu mavzuda emas, ko'proq grafik dizayn mavzusida gaplashamiz. Men ikkinchi mutaxassisligim grafik dizayn hisoblanadi. Grafik dizayn bilan UI UX ning farqini tushuntirib beraman. Kim biladi mana shu yerda? Biladiganlar qo'lini ko'tarsa yetadi. Agar UI UX bilan grafik dizaynning farqini biladiganlar bo'lsa. Aha, zo'r. Endi grafik dizayn va UI UX bu ikkalasi bir-biridan farq qiladigan yo'nalish. Lekin grafik dizayn deyilganda o'zi odatda kompyuter grafikasi, kompyuterga taalluqli bo'lgan yo'nalishlarni hammasi tushuniladi. Bu nima degani? Bu degani, misol kompyuterda biz qandaydir vizual grafikani ko'ryapmizmi? Demak, buni grafik dizayn mutaxassisi tayyorlagan. U har xil yo'nalishda bo'lishi mumkin. Grafik dizaynerlar turli. Misol uchun qanaqadir reklama bannerlarini tayyorlaydigan mutaxassislar ham grafik dizayner hisoblanadi. Logo branding bilan shug'ullanadigan mutaxassislar ham grafik dizayner hisoblanadi. Har xil mana misol uchun mahsulotlar sotib olasizlar, qurtmi, semichkami, boshqa ko'chaga chiqqanlaringizda har xil narsalar sotib olasiz, shokoladmi, hammasida nimasi bor, muqovasi bor, ya'ni ustida qoplamasi bor. Ana shularni ham grafik dizaynerlar tayyorlashadi va ular ham nima package dizayner hisoblanadi, ya'niki muqova tayyorlovchi dizaynerlar. Ularni ham nima deymiz? Grafik dizayner deymiz. Endi yana grafik dizaynerlarda turi ko'p. Misol uchun illustratsiyalar chizadi har xil. Hozir ham rivojlandi. Agar Toshkentda yoki bu yoqda ham sizlarda ham bo'lsa kerak, ingliz tili o'quv markazlariga, yoqa-yoqa borsalar endi devorlariga suratlar chizib qo'yadi. Endi u chizma holatini ko'ryapsizlar. Xuddi shuni kompyuterda qilingan variantlari ham bo'ladi. Illustrative design deyiladi. Mana shu yo'nalishni qiladiganlar ham grafik dizayner hisoblanadi. Endi web dizayn, UI UX degan sohamiz ham o'zi grafik dizaynga kiradi aslida, ya'ni umumiy olinganda. Qaysi ma'noda? U ham kompyuterga bog'liq, vizual deylik, bizga interfeysni ko'rinishini tasvirlab beradigan yo'nalish.
Demek kiradi faqat kini uni alohida o'rganilishi, alohida mutaxassislik sifatida qaralishini asosiy sababi unda talablar biroz farq qiladi. Ya'ni ki web dizayn UI UX'da talablar birozgina farq qiladi grafik dizaynda talablaridan. Shu sababdan biroz nima qiladi? Ikkalasi ajratib o'rgatilinadi. Misol uchun kim UI UX mutaxassisi bo'lmoqchi bo'lsa, unga grafik dizayndan ko'ra UI UX'da o'zini qonun-qoidalari o'rgatilinadi. Agar kimdir grafik dizayner bo'lmoqchi bo'lsa, UI UX'ga yo'naltirmasdan grafik dizaynni o'zidagi qonun-qoida, prinsiplar va unga tegishli bo'lgan yo'nalishlarni alohida nima qiladi, ko'rib chiqiladi. Mana shunaqa. Endi mana ikkalasining farqini tushunib oldik-a. Bugun sizlar bilan xudo xolasi o'sha grafik dizayn haqida gaplashamiz va grafik dizayner sifatida deylik rivojlanish, ya'ni o'quvchilar tasavvur qilinglar, aksariyatimiz o'quvchi yoki endi o'qimoqchi bo'lgan bolalar yig'ilgan ekan. Demak, nima qilamiz? Qanday qilib turib, misol uchun sifatli ilm olsak bo'ladi, qanaqa uslublarni qo'llashimiz kerak, tezda o'rganib, yaxshi natija ko'rsatishimiz va oqibatda, oxir oqibatda mana shu soha bo'yicha qandaydir mutaxassislikka erishib, yaxshi daromad qiladigan holatga yetib kelishimiz uchun nimalar qilishimiz kerak? Stejlar haqida, ya'ni bosqichlar haqida bugun xudo xolasa sizlar bilan gaplashamiz. Endi birorta o'zi hayotda hamma narsa nima qilingan? Bitta sodda qoida bor. Sodda qoida, buni hammalaringiz bilasizlar. Kim misol uchun birorta sohani mutaxassisi bo'lmoqchi bo'lsa, kim birorta soha bo'yicha soha bo'lishi aqda tursin, birorta oddiy elementar ishni sifatli amalga oshirmoqchi bo'lsa, nima qilish kerak bo'ladi? Tayyorgarlik qilish kerak bo'ladi. Tasavvur qilaylik, misol uchun maktabda o'qiydigan o'quvchi she'rini to'g'ri yoddan aytib berish uchun nima qilish kerak? Uyda yaxshilab yodlash kerak. Deylik, siz qanaqadir usta bo'ladigan bo'lsangiz, o'sha xonani chiroyli qilib turib bezab bermoqchi bo'lsangiz, nima qilish kerak? Oldindan tayyorgarlikka ega bo'lishingiz kerak. Hamma narsa tayyorgarlikni talab qiladi. Endi agar sizning tayyorgarligingiz chala bo'ladigan bo'lsa va sizning tayyorgarligingiz yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa, o'z-o'zidan siz nimanga tayyorgarlik qilgan bo'lasiz? Muvaffaqiyatsizlikka tayyorgarlik qilgan bo'lasiz. Muvaffaqiyatli tayyorgarlik qilgan odam muvaffaqiyatga tayyorgarlik qilgan bo'ladi. Ya'ni o'z-o'zidan u nima qiladi? Fail bo'lmaydi, yiqilmaydi, o'z-o'zidan yutib chiqaveradi hamma narsada. Shuning uchun eng birinchi boshida biz misol uchun mana shu sohaga kirmoqchimizmi? Tayyorgarligimizni zo'r qilishimiz kerak. Misol uchun deylik, bu yerda ustoz akalaringiz o'tiribdi. Bular sizlarga qanaqadir qoidani o'rgatadi. Misol uchun aytadi. Mana bu kvadrat deydi. Ko'ryapsizlarmi? Endi mana shu kvadratdan dizayner qanday foydalanish kerak unumli degan misol uchun savol turibdi. Tasavvur qilaylik, bu kvadratda har xil narsani ifodalash mumkin. Mana shu kvadratda nimani ifoda qilish mumkin? Kim aytadi menga? Hammani xohlagan odamni javobi kerak. Ichiga yumaloq chizish mumkin. Xo'p, yana nima qilish mumkin mana shu kvadrat bilan? Aha. Boshqalarda fikr yo'q. Yana bitta muhim narsa, mana shu e'londa aytib qo'yay. Xo'p, men bir kishiga dars o'tsam yoki tushuntirib bermoqchi bo'lsam birorta mavzuni, agar auditoriya jim o'tirsa, menda shubha paydo bo'ladi. Ichimda qanaqa shubha desa, yo ular meni umuman tushunishmayapti, yoki qiziqmas, yoki yana boshqa nimadir bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Ya'ni agar sizlar qatnashsalaring, xudo xolasi men maksimal darajada sizlar mana shu sohani xudo xolasi mutaxassisi bo'lsalaring yoki boshqa bo'lsalaring, sizlar uchun foydali narsani berishga maksimal men nima qilaman, kuchimni beraman. Agar jim o'tiradigan bo'lsa, o'z-o'zidan qiziqmagan odamga nima qilmaydi? Boyagi speaker ham gapirayotgan odam ham nima qiladi? Kirishmay qo'ya qoladi. Interaksiya bo'lmay qoladi. Ya'ni o'rtada uzilish paydo bo'lib qoladi. Tushuntira oldimmi? Ya'ni kirishishga harakat qilamiz. Sizlar qo'rqmanglar, sizlar ommani ichida o'tirgan odamsizlar. Men sizlarni oldilaringa alohida chiqib olganman. O'shaning uchun hayajonlanish faqat menga xos bo'lishi mumkin, lekin sizlarga xos bo'lmasligi kerak. Chunki sizlar odamlarning o'rtasida o'tirib gapirsalaring, hayajonga nima o'rin yo'q. Bemalol o'zlaringni fikrlaringni o'tirgan joylaringda aytsalaring yetadi. Turish, boshqa qilish shart emas. Tushuntira oldimmi? Xo'p, ket. Kimda qanaqa tasavvur bor? Mana shuni ichiga nima joylashtirib bera olasizlar? Qanaqadir suratmi, farqi yo'q. Kimda nima fikr bor? Yozuv yozsa bo'ladi. Xo'p, ketdik. Mana shularni ketdik. Bitta-bitta ketamiz. Xo'p, 1 yozuv. Rasm, portret. 2 rasm. Hamma alohida, bitta-bitta alohida har bir kishi gapirib chiqsin. Aha. Nima qilsa bo'ladi? Shakllarmi? Baxtli hayvon. Xo'p, logo qo'ysak bo'ladi degan. Xo'p, logo. Keyin yana nima?
Xo'p, 5. Xo'p, qisqasini aytganda nima bo'lyapti? Bu jarayon tugamayapti. Ko'ryapsizlarmi? Nima qilsa bo'ladi? Xohlagan ishimizni qilsak bo'ladi. Dizayn sohasi ham shunaqa cheksiz. Ya'niki bu qanaqadir qolipga ega emasdi. Misol uchun bitta qolipga solib qo'ysak-ki, shu bilan u yakunlansa. Bunaqa emas. O'shaning uchun nima qilinadi? Dizaynerdan talab qilinadigan narsa kreativ. Ya'niki kreativ degani ijodkorlik. Ya'niki biror ta ish qilmoqchi bo'lsa, ijodkorona yondashish kerak o'sha ishga. Ana shunda ish sifatliroq chiqadi va ana shunda nima qiladi? Auditoriyasiga yoki o'sha reklamami yoki qanaqadir logotipmi yoki qanaqadir birorta suratmi, ana shu suratmi yoki logotipmi ommaga yoqishni boshlaydi. Nimaga desa, unga birozgina mehr berilgan bo'ladi. Endi e'tibor qilaylik, bizga dizayner ustozlar nimani o'rgatadi? Misol uchun, bu yoqqa nimani o'rgatadi? Bizga mana shu narsalarni o'rgatadi. Misol uchun, yozuv dizayner aytadi, ya'niki mutaxassis aytayapti, ya'niki ustoz bo'lishi mumkin yoki qanaqadir mana shu sohada ishlayotgan mutaxassis aytadi. Yozuv deydi, yozuvni dizayn. Tasavvur qilaylik, bu dizaynning hududi, biz qilayotgan dizaynimizning hududi, ya'niki maydoni. Mana shu maydonga deylik yozuvni mana bunaqa uslubda qo'llash kerak. Yozuvni misol uchun aytadi, bunaqa uslubdagi shriftlarni mana bunaqa holatda ishlatish to'g'ri emas, bunisi to'g'ri degan nima qoidalarni keltirib beradi bizga. Bu qoidalarni ular qayoqdan oladi? O'z-o'zidan best practice degan narsa bor. Ya'niki bizdan oldingi va tarixda ko'rilgan tajribalar o'z-o'zidan nima best practice bo'lib keladi. Ya'niki zo'r tajriba bo'lib bizgacha yetib keladi. Misol uchun, birinchi agar sizlar internet yaxshimi bu yoqda? Sizlarga bitta qiziq ma'lumotlarni ko'rsataman. Eng zo'r sizlar biladigan eng zo'r saytlarni aytinglar. Qanaqa saytlarni bilasizlar? Yo'q. Dizaynga taalluqli emas. Umuman o'zlaring foydalanadigan qanaqa saytdan foydalan? YouTube'dan, shunga o'xshagan saytlardan foydalanasizlarmi? Aha. Xo'p. Mana webdesignmuseum.org degan sayt bor. Mana mana shu yerga o'tilsa va search qismiga qidirilsa bo'ladi. Mana mana YouTube ham. Qaranglar. YouTube'da e'tibor qilamiz. Mana 2005-yildagi holatini ko'ramiz. 2005-yilda holati mana shunaqa holatda bo'lgan interfeys. Mana 2000 deylik sal yangirog'ini ochaylik. Hozir dana ochamiz. 2006-yildagi holatini ko'ramiz. Ko'rinyaptimi sizlarga? Mana bu joy. Mana mana shu YouTube sayti mana shunaqa holatda bo'lgan. Hozirgi holatini bilasizlar qanaqa? Mana mana bu yoqda hozirgi holatini bitta ochaman. Xo'p, mana hozirgi holat YouTube'da. Endi mana bu yoqda ko'rsatilayotgan narsa 2006-yildagi holat. Endi bu yoqda o'zgarish bo'lganmi? O'zgarish juda katta bo'lgan, sezilyaptimi? Misol uchun, yozuvlar, tartiblash, vizualizatsiya, hattoki mana bu deylik videolarni nima deymiz, cover deyiladi. Ustidagi muqovasida ham nima o'zgarishlar juda katta, odamni qiziqtiradigan. Bunaqa saytga ko'pchilik hozir kirmaydi. Mana shunaqa ko'rinishda hozir agar YouTube qolib ketganda edi, o'z-o'zidan hech kim foydalanmasdi YouTube'dan. Shuning uchun nima qilish kerak? O'z-o'zidan. Bu yoqda ikkita narsa. Bu yoqda deylik vaqt o'tyapti, o'z-o'zidan nima qilyapti? Sohalar rivojlanyapti. Bu soha tinimsiz rivojlanadigan soha, ya'niki kompyuterga bog'liq soha bo'lganligi uchun IT yo'nalishi deyiladi, bilasizlar-a? Mana shu IT yo'nalishidagi yo'nalishlar hammasi tinimsiz rivojlanadi. Mana YouTube'ning misolida buni ko'ryapmiz. YouTube nima qilyapti? Vaqt o'tishi bilan o'z-o'zidan nima yangilanyapti. Bu nima qiladi? Har bitta dizaynerni o'zidan individual holatda rivojlanib borishini, yangi bilimni ko'paytirib borishini nima qiladi? Talab qiladi. Mana shunaqa narsa. Endi xo'p, asosiy mavzuga qaytamiz. Xo'p, endi mana misol uchun bu yoqda aytdik boyagi yozuv, rasm, shakllar, logo, yana boshqa narsalarni nima qilsak bo'ladi, ishlatsak bo'ladi. Endi bularni ishlatishni o'ziga xos qoidalari bor. E'tibor qilamiz. Sizlarga hozir men borku, nima o'tyapti bu aka desa, kimdir tushunmayotgan bo'lsa, men tushuntirishga harakat qilaman. Men sizlarga praktikum qilib beryapman. Prezentatsiya qo'yib berib, biror narsani leksiya qilsam qiziq bo'lmaydi. Men sizlarga mana shu sohani mag'zini chaqib berishga harakat qilaman, maksimal tushuntira oldimmi? Endi qaraymiz. Xo'p. Tez o'chirmaymanki. Xo'p. Endi boya yozdik, nima dedik? Shakllar degan narsani yozdik. Endi qaranglar, mana o'sha kvadrat bu yoqda turibdi. Endi qaranglar, oddiy shakllarning o'zida nima bor? Qoidalar ishlaydi, qaranglar. Misol uchun tasavvur qilaylik, bizda nima bo'lishi mumkin?
Deylik nima bo'lishi mumkin? Bizda qanaqadir surat bor, ikkita surat bor. Biz suratning bittasini diqqatni e'tiborini tortmoqchimiz o'sha suratga. Mana misol uchun tasavvur qilaylik. Mana bitta surat mana bu yoqda turibdi, mana surat. Yana bittasi mana bu yoqda turibdi. Xo'p, endi ko'zlaringizni tezda yuminglar, hamma yumsin. Yumsinda bittada tezda ochib qaraymiz, qaysi biriga birinchi ko'z tushyapti? Kattasiga o'z-o'zidan. Sabab nimaga desa, bu yoqda endi qoida ishlayapti. Dizaynda qanaqa qoida bor? Birinchi navbatda o'lcham, ya'niki birinchisi nima bor? O'lcham bor. O'lcham bor ekan. Ko'ryapsiz. İkincisi nima bor? Joylashuvi bor, ya'niki qayoqda joylashganligi muhim. Chunki asosiysi focal point hisoblanadi, ya'niki markaz nuqtasi hisoblanadi. Odam birinchi navbatda birorta ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, ma'lumoti atrofidan ko'ra ko'proq o'rtaga birinchi nima nazar soladi. Keyin atrofdagi ma'lumotlarni nima qilishni boshlaydi, analiz qilib boshlaydi. Xuddi shu prinsipga asoslanadi. Misol uchun biz tasavvur qilaylik, reklamalarni ko'ramiz, deylik televizorda ham ko'ramiz, videoli reklama ko'ramiz, yoki ko'chalarda bannerlarni ko'ramiz. Xuddi shu prinsip asosida ishlaydi. Xo'p, bu nima joylashuv? Joylashuv. Endi professional, misol uchun dizaynni tushunadigan mutaxassis tayyorlagan bo'lsa nima qiladi? Mana shunaqa qoidani ishlatadi. Bu yoqda ham shunaqa foydalanuvchi mana bu narsani emas, bunisini ko'rsin deydi-da, u nima qiladi? Kerakli o'ringa joylashtiradi, o'lchamini kattaroq qiladi va diqqat e'tiborni tortadigan uslubda nima qiladi? Ma'lumotni beradi. Tushuntira oldimmi? Ya'ni mana shu narsalar farq qiladi. Endi tasavvur qilaylik, agar mana shu ikkita ma'lumotni hozir men o'chib turaman. Hozir men sizlarga sohani tushuntirib beryapman. Sohani tushuntirib bo'lganimdan keyin mana shu sohani o'rganishni boshlaymiz keyin. Qanaqa? Deylik, mana shu sohani o'rganib, mana shu sohada mutaxassis bo'lishni men etaplarini tushuntirib beraman. Hozir sohani muhimlilik darajasi, bu soha nimaga kerak degan savolga men javob beryapman hozir. Tushuntira oldimmi? Agar kimda fokus yo'qolgan bo'lsa, eslatib qo'yayapman. Xo'p, ketdi, qaranglar. Endi misol uchun hozir bitta variantni ko'rdik. Bitta variantimizda nima bo'ldi? Bittasi kichkina, bittasi katta holatda bo'ldi. Endi mana bunaqa holat bo'lsa nima bo'ladi desa, e'tibor qilamiz. Nargi kichkinani ham yoniga qo'yib qo'ydim, katta qilib. Endi qaranglar. Endi misol uchun biz hozirgi daqiqa bittada qaraydigan bo'lsa, e'tibor birdaniga ikkalasiga ham tushadi. O'z-o'zidan nima qilyapti? Insonning miyasida boyagi analiz qilish ikkiga bo'linadi. Majbur, chunki ikkalasi ham nima qilyapti? Prioritet deydi, ya'niki muhimlilik darajasi teng bo'lib turibdi ikkalasini. O'z-o'zidan nima qiladi? Bu ikkiga bo'linib, odam nima qilishga sabab bo'ladi? Bu chalg'ituvga sabab bo'ladi. Qanaqa chalg'ituv desa, deylik, bunisini o'qiyotganda bunisi chalg'itib turaveradi doim yonida. Endi aqlli dizayner agar buni ishlab chiqqan bo'lsa, bunaqa chalg'ituvchilarni qo'ymaydi-da, ya'niki etaplarga bo'ladi. Misol uchun bosqichlarga bo'ladi. Muhimliligiga qarab turib logotipni mana bu yerga kichkina qilib qo'yadi, yoniga katta qilib qo'ymaydi. Muhim bo'lsa, mahsulotni o'zini suratini katta qilib turib mana bu yerga joylashtiradi. Keyin deylik, muhimroq yana yozuv bor. Bundan ham ko'ra muhim, bu birinchi darajali ekan mahsulotni o'zi. Tasavvur qilaylik, mana shu yerda nima bor desa, bu yoqda bo'lsin, qanaqa mahsulot? Semichka deylik, mana semichkani mundoq paketi bilan turibdi mana bu katta. Nomini yozib qo'ygan bo'lsa, ermak degan semichka. Xo'p, endi undan keyingi muhim ma'lumot nima desa, qanaqadir bo'lishi mumkin, telefon raqamimi yoki manzilimi, nimanidir. Lekin ermak telefon raqami bilan manzilni bermaydi. Nima sabab? Kim ayta oladi? Mana shuni javobini kim biladi? Nima uchun ermak reklama qilsa, e'tibor qilganmisizlar? Men aytdim, telefon raqam yoki odatda manzil qo'yilmagan bo'ladi. Boshqalarda ko'ramiz. Nega ular Aha, yaxshi. Yegulik. Xo'p, yegulik nima? Aniq javob berish kerak. Yegulik degani javob emas. Ya, taomni nega misol uchun har xil restoranlar telefon raqami, manzillarini beradi yoki osh bo'lsa, misol uchun osh zakaz qo'yib qo'yadi yegulik. Nimaga muhim emas? Sababini ayting-da. Aha. Aha. Xo'p, unda nima reklama qilyapti? Shuni aytinglar. Brendni. Unda Ermak deb turib qo'yib qo'ygani yaxshi emasmidi? O'sha brend o'zi bo'lardi, Ermak degan brend. Mamet kichkina qilib qo'yib qo'ydi, Ermak deb turib yozib qo'ydi. Tasavvur qilinglar, mana shu yerda Ermak degan narsa turibdi.
Ha, ermakdi. Kichkina turibdi. Nega Mamedga o'rtaga katta semichkan qo'yib qo'y. Endi tomoshabinga, hali 10 gigaga singatdi. Chunki mahsulotni qaranglar. Brendni iste'mol qilmaydi odamlar. Brendni iste'mol qilmaydi. Brendni nima qiladi? Brenddan foydalanadi, brendni hurmat qiladi, brendga nima qiladi? Klient bo'ladi. Ya'niki, brend sababidan, misol uchun, mana bu mahsulotni sotib oladi. Tushuntirdimmi? O'shaning uchun brendda emas, birinchi mahsulotga urg'u beriladi. Chunki maqsad mahsulotni sotish. Tushuntirdimmi? Endi bu yerda telefon raqam yoki manzil qo'ymasligining asosiy sababi, chunki agar bular telefon raqam qo'yadigan bo'lsa, ermak xohlagan joyimizdan topishimiz mumkin. Tushuntirdimmi? Manzil qo'yish xato bo'ladi. Chunki nima uchun? Ermakni xohlagan joyimizdan topa olamiz. Xohlagan magazinimizga kirsa ermak bor ekan. Tamom, bu nima bo'ldi? Manzil kerak emas degani bo'ldi. Endi mana bu telefon raqam nima uchun kerak? Telefon raqam bilan hal qilinadigan mavzu emas bu. Qanaqadir o'quv kursi bo'lsa yoki o'quv markazida deylik telefon raqami bo'lsa, bu boshqa gap. Chunki kursga yozilish uchun telefon qilib, narxini so'rab, batafsil ma'lumot bering deb. Endi semichka haqida biz shunaqa ma'lumot so'rab o'tirsak, nima sodir bo'ladi? Tasavvur qilinglar, bitta semichka uchun qanchadir bir minutlarimizni sarflashimiz bu xato ish bo'ladi. Demak, nima qiladi? Ular shunchaki mahsulotni o'zini qo'yib qo'yadi, katta qilib. Lekin oqibatda nima bo'ladi? Mana bizning yangi mahsulotimiz, kutib oling degan ma'noni beradi. Tushuntirdimmi? Ya'niki bu shunchaki nima xabar, ommaga xabar. Ermak yangi mahsulot chiqardi. Semichkami yoki qanaqadir pistani yangi ko'rinishinimi boshqa qildi. Endi bu nima degan? Bu degani ermakni xohlagan joyingizdan mana shu mahsulotni sotib olishingiz mumkin degan nima qiladi? Xabarni ommaga beradi. Bo'ldi. Mana shu vazifani o'taydi. Tushuntirdimmi? Endi ketdik. A? Dechini bo'ldi. Shokoladlar haqida ham gapirib berishim mumkin. Nima ermak Xo'p. Ha, hozir gaplashamiz. Ismimni ham ayting. Ha, aniqlab. Xo'p, zo'r bo'ldilar. Endi qaranglar. Xo'p, demak, nima sababdan hozir mana e'tibor qildik? Faqatgina bu yoqda narsalarni joylashtirish bilan cheklanib qolmasa ekan dizayner. Nima bilan cheklanyapti? Ya'niki faqatgina mana bu yoqqa deylik mahsulot bo'ladi, bu yoqqa logotip, iltimos gaplashmaymiz. Chiqib gaplashsangiz bo'ladi, lekin agar muhim bo'lsa. Xo'p, e'tibor qilamiz, faqat logotip yoki uni buni joylashtirish, yozuvni qanaqa qilib turib qo'yish bilan emas, balki uni nima ongli ravishda tahlil qilib amalga oshirish juda muhim ekan dizayn sohasida. Ya'niki tasavvur qilaylik, ermak bizga klientimiz, ya'niki siz dizaynersiz, ermak kompaniyasidan menejer chiqyapti. Assalomu alaykum, Otabek aka yaxshimisiz? Bizga bitta SMM poster kerak dedi. Bo'ldi aka, gapni cho'tki qilib beramiz dedingiz. Endi tasavvur qiling, Mamedga ermakni telefon raqami bilan yoki saytini yozib qo'ydingizki, Mamedga manzillarni yozib qo'ydingizda, keyin ular qiziqdi. Aka, nima qildingiz? Buni nima kerak bor bizga deydi. Nima uchun bunaqa bu ma'lumotlarni qo'ydingiz degan savol bo'ladi. Demak, nima ekan? Dizaynerga nafaqat boyagi qoida yoki aniq deylik ko'rsatmalarni, dizayn qonun qoidalarini tushunishi, balki real hayotda qilgan ishi qanchalik ishlashini ham nima qilish kerak ekan, tushunish kerak. Ya'niki tahliliy jihatdan tushunish kerak. Tushuntirdimmi? Xo'p. Endi bitta so'z bilan dizayner nima ish qiladi degan savolga kim to'g'ri javob bera oladi? Qisqagina. Backend ismini yaratadi. Aha. Yo'q, dizaynerni vazifasi nima degan? Misol uchun tasavvur qiling, quruvchining vazifasi nima desa, uyni qurish deymiz. Tamom, bildik. Xo'p, doktorning vazifasi nima desa, davolash, kasalni davolash. Tamom, bildik. Xuddi shunaqa dizaynerning vazifasi nima desa, kim javob bera oladi? Dizayn. Osonlashtirish? Nimani osonlashtirish? Ommaga ma'lumot berish, masalan, turk tilida so'zlash bo'lmaydi-yu. Asosiy ma'lumotni beradigan bo'lsa. Mana misol uchun oddiy video olishda ham, audioda ham nima bo'ladi? Dizaynerlar bo'ladi. Misol uchun audiolarda eshitganmisizlar sizlar? Kinolarni ko'p kim kino ko'rgan bo'lsalar, endi kino deganda bema'ni kino emas, ma'noli yaxshi filmlar bor-a. O'shalarni ko'rgan bo'lsalaring, har bitta narsa nima qiladi, o'z o'rnida ishlatgan bo'ladi. Audio dizaynerlari zo'r ishlagan. Misol uchun, tasavvur qilinglar, ot ketyapti. Tok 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 oyoqlari zo'r chiqadi ovozlari. Misol uchun, kerakli joyda misol bitta odam duppa etib turib tepadan yiqilib tushdi. O'sha vaqtda ovozlari kak realni holatdagi chiqadi. Nimaga mana shunaqa bo'ladi desa, chunki u dizayner, ya'niki mutaxassis bunga yondashdi. Uni qanaqa holatda ishlatishini bildi.
Xuddi shunday men sizlardan so'rayotganim, grafik dizayner kim degan savolga yoki uni vazifasi nima degan savolga aniq javob sizlardan kutyapman. Hozircha men sizlarga fokusni aniq bitta javobini qo'yib bermadim, sizlarga umumiy ma'lumot berdim. Foydalanuvchiga mahsulot, qanaqa mahsulot sotadi? Misol uchun unda sotuvchi deb qo'ysak bo'ladi-ku, seller deb qo'ysak. Qanchalik chiroyli reklama qilib beradi? Unda marketolog bo'lib qoladi-ku unda. Mahsulotni tanishtirish. U mahsulotni tanishtiradigan u anu bo'ladi-ku, diler bo'ladi, to'g'rimi? Sotuv bilan shug'ullanadigan mutaxassis. Tushunasizmi, vizual yechim berish. Vizual deganda qanaqa? Yaxshi, qabul qildim. Yaxshi, yaxshi variant, ha? Ma'lumotni to'g'ri yetkazib berish. Endi bu umumiy gap bo'lib ketib qolyapti. Ma'lumotni to'g'ri yetkazib berish deb turib, misol uchun hammani ko'p odam aytdi, blogerni ham aytishimiz mumkin. Qanaqadir jurnalistni ham aytishimiz mumkin. Ko'p odam aytishimiz mumkin. Ma'lumotni to'g'ri yetkazib berishga ko'p yo'nalishlar tushib ketib qoladi. Biz shunday so'z aytishimiz kerakki, aynan grafik dizayner mutaxassisiga to'g'ri ta'rif berilgan bo'lishi kerak. Javob bormi? Javob bormi? Xo'p, yaxshi. Demak, grafik dizayner kim? To'g'ri. Tartiblash, stillashtirish umuman nima qilyapti? Muammoga yechim beryapti. Qanaqa muammoga desa, vizual grafikaga ega bo'lgan muammoga yechim berish bilan shug'ullanadi. Tushuntira oldimi? Endi bu nima degani desa, vizual grafikaga ega bo'lgan muammoga. Misol uchun, grafik dizayner bu o'z-o'zidan kompyuterga bog'liq yo'nalishi, to'g'rimi? Mana bir deylik. 2. Endi tasavvur qilaylik, bu misol uchun real deb yozib qo'ydim. Endi qaraylik. Misol uchun dizayner deganda faqat kompyuterga bog'liq yo'nalish tushunmaydi, dizayn deganda hamma narsa tushuniladi. Hattoki xonani mana shu ko'rinishini ham dizayner nima qilgan? O'z bilganicha nima qilgan? Dizayn qilgan. Tushuntira oldimi? Ya'niki buni faqat kompyuterga bog'lash xato bo'ladi, dizaynni o'zini. Endi grafik dizayner deganimizda u faqat kompyuterga taalluqli. Demak, uni vazifasi nima bo'ladi? Vizual ko'rinishlarni, ya'niki vizual muammolarni nima qilish? Tartibga solish yoki muammolarni hal qilish. Ya'niki vizual ko'rinishdagi muammolarni, tushuntira oldimi? Mana shu bilan shug'ullanadi. Endi men talabga bunga bu sohaga talab qanaqaligini tushuntirib beraman endi. Kim biladi, mana shu sohaga qanaqa talab bor yoki kimga kerak, kim ishga oladi shu odamni? Taxminlaring yoki kimda qanaqadir informatsiya bo'lsa, chiqaringlar tezda. Kimda qanaqa, misol uchun grafik dizayner kimga kerak? Hozir qayerda ishlay oladi grafik dizayner keyin? Navbat bilan ketdi. O'quv markazida nima qiladi? Ishini ayting. Reklama. Dars beradi yoki o'quv markazi reklamasini tayyorlab beradi? Zo'r, ketdi. Nima kompaniyalar? Nima ish qiladi u yoqda? O'sha ishini ayting. Reklamalar, ideyalarni cho'kib berib, ma'lumotlar e'tiborini dizaynlarni qilib beradi, kompyuter ko'rinishidagi boyagi kompyuterda. Yana? Brend tezroq. Mahsulot qadog'iga. Har bitta mahsulot qadog'ini tayyorlashgan. Xo'p, endi grafik dizayner demak mundoq qaraydigan bo'lsak, hammaga kerak. Nima uchun desa, har qanday biznes yo'nalishiga kerak. Hozirgi kunda rivojlanaman degan har qanday biznesga kerak. Endi bo'lishi mumkin qishloq xo'jaligiga taalluqli bo'lgan bizneslarga, misol uchun kerak emas bo'lish holati bo'lishi mumkin, lekin u holat ham hattoki chiqib ketdi. Tasavvur qilinglar, shunaqa darajada bu soha talabi kuchliki, O'zbekistonda sekin rivojlanyapti. Nima sababdan desa, hamma tushunmaydi-da, mana aksariyatimiz hozircha ma'lumotga ega emasmiz. Yosh kattalardan so'rasak, sizlarchaligan bilmaydi-da ko'pchiligi, chunki ular nima qilgan? Hozirgi zamonaviy texnologiyalardan foydalanib, ayni tendensiyaga nima mos holatda nima bo'lishmagan, o'sishmagan. Ular boshqacharoq anuni davrlarni bosib o'tishgan. Shu sababdan endi agar misol uchun tasavvur qilaylik, grafik dizayner kimga kerak desak, hattoki yem chiqaradigan firmalar bor, bilasizlarmi, yem tayyorlaydi, har xil yem, qushlarning yemi bor, deylik har xil hayvonlarning yemi bor, hattoki misol uchun hozirgi kunda itlarning ham ovqatlari bor maxsus. Umuman bo'lishi mumkin, deylik qanaqadir qishloq xo'jaligidagi qanaqadir fermalar bilan ishlaydigan kompaniyalarga ham, umuman fermalarda o'ziga ham nima kerak? Dizayner kerak. Uni nimasini, faoliyatini
ommaga internet orqali olib chiqish uchun. Tushuntiraman. Hozir internetga bog'lamasdan turib biznes qilish eng katta xato hisoblanadi. Misol uchun, hozir sizlar mana shu yerda internet foydalanadigan ichlaringda kim foydalanadi mana shu yerda? Qo'llaringni ko'taringlar. Aha. Hammalaringiz foydalanasizlar internetdan. Xo'p, bir kunda minimum 10 minut foydalanadiganlar qo'lini ko'tarsin. Bir kunda minimum 10 minut internetdan foydalan minimum. Emasa undan ham ko'proq. Ya, ko'taraveringlar, prosta minimum 10 minut bo'lsa, 10 minutdan agar kam bo'ladigan bo'lsa, uni ko'tarmanglar. Aha, juda yaxshi, zo'r. Endi qaranglar, bu nima degani? Bu nima degani? Sizlar o'z-o'zidan shu grafik dizaynni ichida yuribsizlar. Qaysi ma'noda? Sizlar shuni anusizsizlar. Qurboniga aylangansizlar. Qaysi ma'no? Bu yaxshi ma'noda, ya'niki qanaqadir sizlar anu changaliga tushib qoldilar, tamom endi degan gap emas. Bu shunchaki aytmoqchi bo'lgan narsam, o'z-o'zidan sizlarga ta'sir qilaveradi bu grafik dizayn. Qanaqa ta'sir qiladi? Instagramni scroll qilib, Instagram ko'rasizlar, YouTube'ni ko'rasizlar, boshqa qilasizlar. O'z-o'zidan grafik dizayner nima qiladi? Sizlarni chalg'itishga harakat qiladi. Aqabaqa olib qochadi miyalang. Masalan, chunki bitta videoni cover uchun o'tga chiqqan bo'lsa, tuppa etib o'shaqa o'tib ketib qolasizlar sakrab. Mana shuni ko'rib qo'ymasam bo'lmasa ekanda. Yoki anu nima scroll qilayotgan vaqtlaring qanaqadir zo'r dizayn chiqib, yangi kurs reklama qilib qolsa bir qiziqib ko'rasizlar. Mana shunaqa holat nima qiladi? Sizlarda jarayon kechadi. Buni sababi nimaga desa, sizlarga grafik dizayner ta'sir o'tkazyapti. Tushuntiraldimi? Mana shunaqa muhim soha. Endi Toshkentda bu mutlaqo hozir anu bo'lgan, nima desam ekan, yoyilib bo'lgan yo'nalish. Endi viloyatlarda hozir sekin-sekin kengayapti. Eng yaxshi kengayotgan viloyatlardan bittasi mana shu vodiy, aynan Farg'ona hisoblanadi. Chunki buni qayoqdan bilamiz desa, o'quvchilar soni ko'pligidan, juda ko'p talab kuchli o'quvchilarga aynan Farg'ona hududida. Keyin yana buni bilamiz, mutaxassislar ancha-muncha yaxshi mutaxassislar chiqqan Farg'onadan. Shu sababdan nima qiladi? O'z-o'zidan bilinadiki, Farg'onada rivojlanish boshqa viloyatlarga qaraganda zo'r. Mana shunaqa. Xo'p, endi demak, sohani to'liq tushundik, maqsadlarini tushundik, u nima muammolarni yechishini tushundik. Endi mana shu sohani o'rganishni gaplashamiz. Kimga qiziq mana shu sohani o'rganish va o'rganish uchun nima ishlar qilish haqida? Qiziq bo'lsa qo'llaringizni ko'taringlar, qiziq bo'lmasa shart emas. Bu kak men bilib olaydi, kim uchun qiziq bo'layapti, qiziq bo'lmayotgan bo'lsa, men o'shanga qarab turib mavzuni olib ketishga harakat qilaman. Zo'r. Endi buni o'chirib tashlaymiz. Xo'p. Sekin o'chirdim, ko'rdinglar. Sekin o'chirishim sababi ham bordi. Ani miyamda fikrlarni taxlab olyapman-da, sekin harakat qildim. O'sha hamma narsada bor. Misol uchun, oddiy mana miyadagi fikrlarni tartiblash ham bu qaysidir ma'noda borku, dizaynlashtirish. Dizayn degani o'zi borku, qanaqadir muammo bo'lsa, birorta muammo bo'lsa, o'sha muammoni hal qilish. Misol uchun, dasturchilar ham dizayner hisoblanadi. Eslingizdan chiqarmanglar. Misol uchun, bizda hududlarda, O'zbekistonda dizayner desa faqat kimni tushunishadi? Aynan grafik dizayn bilan, vizual ko'rinishlarni chizib, shular bilan shug'ullanadigan odamlar, Photoshop, Illustrator ishlatadigan odamlar tushunishadi. Lekin aslida unaqa emas, unchalik emas. Balki boyagi audio bilan shug'ullanadigan, dasturlash bilan shug'ullanadigan kishilarni ham nima deyishadi? Dizayner deyishadi. Chunki ular borku, mana shuni qanday desak, san'at darajasida ishlab chiqishadi. Misol uchun o'zini ishini san'at darajasida ishlaydi. Xo'p, endi mana shu etaplarni ko'ramiz. Mana shu sohani o'rganish noldan qanaqa deylik professional darajagacha borish mumkinligi haqida men qisqacha tips beraman sizlarga yoki road map deyiladi, yo'l xaritasi. Xo'p, birinchi navbatda o'rganish uchun odamda nima kerak desa, odamda o'zida xohish bo'lish kerak, birozgina qiziqish bo'lish kerak ham. Keyin perfeksionizm degan narsa bor. Kim tushunadi mana shu yerda perfeksionizm nimaligiga? Qo'limizni ko'taramiz, tushunadiganlar bo'lsa. Xo'p, perfeksionizm degani hamma narsani idealni zo'r bo'lishini xohlaydi. Misol uchun kiyim kiysa zo'rini, deylik, yoki birorta ish qilsa, tasavvur qilaylik, qanaqadir bir kichkina buyumcha yasadi o'zi, taxtadanmi, deylik, yoki qanaqadir qog'ozdan oddiy narsa yasasa ham, samolyotcha yasasa ham, hattoki idealni zo'r chiqsin deydi. Mana shunga urinadi, zo'r bo'lishiga, nima bo'lishiga, ishi cho'tki chiqishiga harakat qiladi. Misol uchun muhandis bo'lsa ham, u kim qaysi yo'nalishi bo'lsa ham, ana shu yo'nalishidagi ishini zo'r puxta qilaman deb turib urinadigan odam perfeksionizm anusi xususiyati unda shakllangan bo'ladi. Ana shunaqa odamlarga tavsiya qilinadi mana shu yo'nalishni o'rganish. Nega desa, u odamlarda did,
o'z o'zidan shakllangan. Ya'niki, ular nima qiladi? O'qitdi, mundoq qaraydi. Mana bu uncha yaxshi emas, mana bu yaxshi chiqibdi degan narsani nima qila oladi? Miyasida analiz qila oladi. Ba'zi insonlar bor, bunaqa xususiyatga ega emas. Ularda lekin boshqacha tarafdan ustunligi bor. Lekin perfeksionizm ularda kamroq bo'lganligi uchun ishni did bilan bajarmaydi, pala-parchi tap-tap-tap-tap tashlaydi. Oxirida mundoq qarasa, haqiqatan ham amallangan bir narsa bo'lgan. Shunaqa ishlarni ham ko'rgansizlar, o'zlaring ham guvoh bo'lganmisizlar. Pala-parchi bo'lgan, keyin idealni chiqqan ishlarni ham ko'rganmisizlar. Demak, o'sha idealni qilayotgan odam ikkita sababdan qilishi mumkin. Eng asosiy birinchi sabab bu o'zining xohish istagi va o'zini nima mana shu ishga nima mehrini berib, maza qilib o'zi qiziqqanligi uchun maza qilib ishlaydi. Bu birinchi sabab. Ikkinchi sababi bu juda qattiq majbur qilingan u odam. Agar u perfeksionist bo'lmasa, juda qattiq majbur qilingan qanaqadir, misol uchun, tamom, hozir mana shu ishni qilmasang, nima deydi, nonsiz qolib ketasan, unaqa bo'ladi. Shunaqa bu holatga tushib qolib qilgan yoki birinchi variant o'sha. Demak, bizga bu sohani egallashimiz uchun perfeksionizm zarur. Ya'niki zarur deganda o'ta darajada bo'lish shart emas. Birozgina, bir tomchi, ikki tomchi bo'lsa yetadi mana shu sohani deylik yo'liga tushib olishimiz uchun. Endi mana misol uchun mana shu sohani o'rganishga kirdik. Birinchi navbatda men tavsiya qilaman, ustoz tutish kerak. Ustoz qanaqa odamni ustoz tutish kerak degan savolga javob beraman. Ustoz deganda mana shu sohada deylik o'zi o'rganib, o'qib, kimdandir yoki o'zi o'rganganmi, uni ahamiyati yo'q. Lekin mana shu sohada qanchadir ishlarni qilib, ya'ni kimgadir klientlarga ishlarni qilib berib, zakazlarni bajarib, mana shu sohada tajribaga ega bo'lib, nima desam, o'ziga xos nimaga deylik stepping, darajaga ko'tarilgan odamni ustoz desak bo'ladi. Ana shunday holatga chiqqan odamlarni tutish kerak. Orqasidan tutib, deylik kursi bo'lsa, kursiga qatnashib, o'rganish kerak. Nimaga desa, bu o'rganiladigan va amal qilinish kerak bo'lgan sohalardan. Nima uchun desa, hozirgi kunda talab juda kuchli. Agar biz hozir o'zimiz o'rganib, mana shuni hozir biz jamiyatga deylik kiritmaydigan bo'lsak, bizni o'rnimizga boshqalar qiladi, biz shunchaki ularni nima bo'lamiz, qurboniga aylanib qolaveramiz. O'shaning uchun bu soha muhimmi musulmonlar uchun ham mana shu sohani o'rganishimiz kerak va mana shu sohada eng kuchli mutaxassislardan bo'lishimiz kerak. Men misol uchun o'zim chetdi mutaxassislarni rosa ko'p kuzataman. Eng yaxshi mutaxassislardan misol uchun bilaman, Pokistonni bilaman. Musulmonlarda deylik yurtidan eng yaxshi biladigani pokistonlik dizaynerlar zo'r ish qiladi. Boshqa deylik Turkiyaniki, boshqalarini kuzatib ko'rganman ularnikini, lekin ularniki uncha yaxshi emas. Endi O'zbekistonda ham juda zo'r rivojlangan. Mana shu grafik dizayn, veb dizayn, mana shu dizayn yo'nalishlari, kompyuter grafikasi juda zo'r rivojlangan. Zo'r ustozlar bor. Farg'onada ham ayniqsa juda zo'r ustozlar bor. Xo'p, endi tavsiyam o'rganinglar. Qanaqa o'rganish? Demak, ustozni tutdik. Birinchi navbatda ustoz bo'lish kerak. Agar o'zimiz boradigan bo'lsak bo'ladi. Mana bunaqa holatni tasavvur qilinglar mana. Kelyapman, hozir ko'ryapsizlar, mana bu yerda nimalar bor? Yamalar bor. Ehtiyot bo'lmasa mana shu yamaga tushaman-da men. O'shanga men tavsiya qilaman, ustoz bo'lsa nima qiladi? Mana bunaqa turib, anu kurtoy poworotlarni o'rgatadi sizlarga. Ha. Misol keltirishingiz uchun yamoq. Gap yo'lagin. Muzika kirib tushib qoldim. Pushkaga tushib qoldim, bilmaysiz. Xo'p. Endi mana shunaqa gap. Qisqasini aytganda ustoz nima qiladi sizlarga? Men bitta joyga bormoqchi bo'lsalaring, tezroq yetishlaringa yordam beradi. Vaqtdan yutasizlar. Va nima bo'ladi? Aniqlik bo'ladi sizlarda. Ana tasavvuriy, taxminiy emasdi. Sizlarda konkret informatsiya bor, demak, mana bu narsa bunday bo'ladi degan nima bilim bo'ladi-da sizlarda. Taxminiy ish qilinmaydi. Keyin misol uchun ustoz ko'rgan deylik mutaxassis bilan ustozsiz deylik faoliyat qiladigan mutaxassisning o'rtasida farq bor. Ikkalasi ham mutaxassis bo'lishi mumkin albatta. Farq nimada desa, birinchi navbatda vaqtda farq bor. Misol ustoz ko'rgan tajribali ustozni etagini ushab, undan o'rgangan mutaxassis odatda vaqtdan yutadi. Birorta ish qilsa, tez bajaradi va sifatli bajaradi. Nega desa, ana asosini biladi, ana fundament deymiz-ku tagidagi. Bunda fundamentini qanaqa qilib quyishni biladi. Agar ustoz ko'rmagan bo'lsa, odatda unda fundament shakllanmagan, pala-partishroq, ya'niki jarayonni pala-partish boshlaydi. Misol uchun, men shaxsan o'zim bir kishini deylik shogirdlikka olsam yoki o'qitayotgan bo'lsam, birinchi navbatda fundamentini o'rgataman. Ya'niki mana bunaqa etaplari bor-da, birinchi qilinadigan. Misol uchun, mana shu etaplarni qaysi bosqich bilan amalga oshirish kerak. Bu hamma sohada bor, hamma sohada. Lekin ustoz nima qiladi? Mana shuni etapini to'g'ri tushuntirib beradi. Bitta vazifa bajarayotgan bo'lsa, bu etapiga amal qilsang, deylik 30 minutda, deylik
30 minutda tugatilinadi. Agar mana shu etapga amal qilinmaydigan bo'lsa, misol uchun 3 soat desak, 3 soatda tugatilinadigan ish bo'lib qoladi. Lekin rezultatni ham ko'rganda, endi qaranglar. Bu birinchi faktor nima ekan? Vaqt ekan. Mana mana shu yerga yozib ketaman. Ustoz bilan o'rganishda eng afzalliklarini yozaman. Birinchisi nima ekan? Vaqt. Vaqtdan yutilinadi. Ikkinchisi, xo'p, ikkinchi ustunligi nimada bo'ladi? Ikkinchi ustunligi sifatda bo'ladi. Sifat yoki natija desak bo'ladi. Xo'p, ya'niki sifat natija ham nima qiladi? O'ziga xos farqlanadi. Ustoz ko'rgan odam nima qiladi? Konkret qonun qoidasini biladi, nimasini biladi, yo'l yo'rug'ini biladi va o'sha asosida bajaradi vazifani. Agar ustoz ko'rmagan bo'lsa nima qiladi? Taxminlariga suyanadi va o'zi yo'li davomida, o'rganishi davomida orttirgan tajribalariga suyanib amalga oshiradi. Bu ham qaysidir ma'noda to'g'ri, chunki unda ham nima bo'lgan? Praktika bo'lgan. Ko'p ishlagan, praktika bo'lgan, boshqa qilgan, lekin ustoz ko'rgan odam nima qiladi? Ustoz ko'rgan odam anuni nima asal joyini olib beradi-da ustoz, xuddiki sodda qilib aytganda eng asal joyini shuni yulib olib beradi. O'sha asallardan foydalanib sifati ham mushni chiqadi. Mana shu sabab. Shu sabab ustoz bilan o'qish tavsiya qilinadi. Xo'p, keyin yana 3-chi sabab bu vaqt nimaga edi? Dizayn qilishga. Tayyorlashtirib qo'ying. Mana tayyorlash. Xo'p, uchinchisi, ikkinchisi, bu o'rganish vaqti bor endi. O'rganish vaqti. O'rganish vaqti, agar ustoz bilan o'rganilsa, o'rganish vaqtidan nima qilinadi? Yutiladi. O'rganish vaqti qisqa bo'ladi, natijasi zo'r bo'laveradi. Nega desa, ustoz nima qiladi? Konkret yo'nalish beradi-da, misol uchun, mana bu birinchi etapda mana bu narsa kitob bo'ladigan bo'lsa, mana bu kitobni o'qiysiz, undan keyin mana bu amaliyotlarni bajarasiz, undan keyin bu etapga o'tasiz degan narsani nima qiladi? Yo'l yo'rug'ini bizga nima etap-metap berib boradi. Ya'niki tartiblangan dars olinadi-da. Agar mana shu tartiblangan dars olinmasa nima qilinadi? O'z-o'zidan vaqtdan yutqizilaveradi. Boyagi bola harakat qilyapti, qiziqishi bor, hamma narsasi zo'r ku, lekin ustozi bo'lmaganligi uchun nima qiladi? Vaqtdan yutqizaveradi. Eqa uradi, beqa uradi, YouTube'da bir kovlaydi, boshqa qiladi. O'zini birinchi etapda nima narsalarni o'rganib chiqish kerak, keyin undan keyin nima ishlar qilish kerak, bular haqida nimasi yo'q, bilimi yo'q. Oqibatda nima qiladi? Vaqtdan yutqizadi. Mana shu sababdan minuslari bor. Endi demak, ustoz ham tutdik, o'rganishni ham boshladik. Undan keyin nima qilish kerak desa, undan keyin ustozga quloq solish kerak. Xo'p, qaranglar. Mana bunaqa proses ketadi endi. Demak, tushunib oldik qanaqa o'rganish kerakligini. Men hozir sizlarga tushuntirib bergan narsam, mana shu bu hozir sizlarga aytgan formula, tasavvur qilinglar, faqat dizaynga emas, boshqa yo'nalishlarni hammasiga tushadi. Chunki hamma yo'nalish shuni talab qiladi. Ustoz shogird. U har qanday ko'rinishda, o'quv markazgami yoki oldida birga ishlabmi, farqi yo'q, qanaqa holatda bo'lsa ham, ustoz tovi o'rgangan eng afzal. Xo'p, endi ustoz topdik, o'rganishni boshladik. Ana endi qilishimiz kerak bo'lgan narsa nima desa, endi amaliyotlar bilan ko'p ishlash kerak. Nazariya muhim, juda muhim narsa va parallel ravishda amaliyotni ham olib ketish kerak bo'ladi. Bu qanaqa? Misol uchun tasavvur qilaylik, biz qanaqadir deylik, reklama dizaynlarini tayyorlashni o'rganyapmiz ustozdan. Endi biz nima qilishimiz kerak? Shu bo'yicha real deylik dizaynlarni, zakazlarni olib ishlashga harakat qilishimiz kerak. Ya'niki real proyektlar bilan ishlash uzilib qolsa odamda oqibatda nima qiladi? Misol uchun o'zi praktikada ko'rmagan narsalari ko'p bo'ladi. Ki tasavvur qilaylik, kursni bitirgandan keyin yoki ustozni oldida yurdi o'rganib bo'ldi-da, shunda katta hayotga shunda chiqqan vaqtida nima qiladi? O'zi kutmagan yangi narsalarni qabul qilib oladi. Misol uchun real hayotda boshqacharoq vazifalar beriladi, boshqa narsalar talab qilinadi. Mana shunaqa. Misol uchun universitetda o'qib chiqqanlarni aksariyatini ko'ramiz. Deylik, realni ishga borgan vaqtda qiynalib qolishadi yoki o'zini ishini to'yib ketishi, moslashib ketishi qiyin bo'ladi yoki ishsizlik qiynab qo'yadi. Nima sababdan desa, bu faqatgina faktor nimaga bog'liq emas ekan, bu ustoz shogirdlik bilan hal bo'lmas ekan. Bu yoqda nima bo'lar ekan? Hayotiy tajriba juda muhim ekan. Misol uchun hayotiy tajribadan bitta misolda aytaman.
Bu eng katta kerakli narsa hayotiy tajribadan kuchli farosat kerak odamga. Bu hamma yo'nalishda. Mana misol uchun dizayner bo'ldik, endi bo'lganimizdan keyin bizda nima bo'lishi kerak? Rezyume nimaligini kim biladi? Qo'l ko'taramiz. Mana anchimchamiz bilamiz ekani. Ya'niki o'zi haqida nima deyiladi o'zbekchasida? Ma'lumotnoma. Ha, shaxsiy ma'lumotnomasi kerak. Ya'niki u nima haqida bo'ladi? Tug'ilib, to anu qilgan vaqtlarini gapirilishi shart emas. Yo'qda o'zini deylik tajribasi, qanaqa deylik kurslarni bitirgan bo'lsa, kurslarni bitirganligi haqida va nima yo'nalish bo'yicha mutaxassisligi, bu yo'nalish bo'yicha qancha tajribaga ega, u foizdami yoki qanaqadir yildami, nimadadir ko'rsatkichlari bo'lishi kerak. Mana shu ko'rsatkichlar nima qiladi? O'z-o'zidan birorta joyga ishga borsak, mana bu narsani ko'rsatsak, ular nima qiladi? Ha deydi. Bu bolada nima bor ekan deydi. Birinchi navbatda farosat bor ekan deydi, chunki u o'zini haqida batafsil ma'lumot olib kelibdi deydi. Shunchaki til bilan gapirib beraman deb turib borgan odamdan ko'ra qo'lida qog'oz bilan borgan odamni nima qiladi? Ishchilar, ya'niki kompaniyalar yoqtiradi. Chunki u odam nima qilyapti? Ishga mas'uliyat bilan yondashyapti. O'zini batafsil nima qilyapti? Hujjatini olib kelyapti. O'zi haqida batafsil yozilgan. Xo'p, endi xuddi shunaqa har bitta etapida, ya'niki mana shu o'rganishda har bitta etapida real hayotga bog'lab turib ko'rish kerak. Emasi juda qiyin. Ayniqsa bu biznes yo'nalishida bunchalik bo'lmasligi mumkin, lekin dasturlash yo'nalishlarida juda qiyin. Dasturlashni bitirgan o'quvchilar juda qiynalishadi realni dasturlarni ishlab chiqishga. Chunki ular deylik dars vaqtida praktikada soddaroq amaliyotlarni ko'radi, lekin real hayotda klientlar unaqa sodda narsani talab qilmaydi. Murakkab narsani shunday bo'yinlariga kelishadi, o'sha paytda anonga tushib qolishadi, talvasiga tushib qiynalishadi. Xuddi shunaqa dizaynerda ham bo'ladi bunaqa holat, lekin dasturlashchalik emas. Endi dizaynerda mana shunaqa holatlarni oldini olish uchun eng yaxshisi o'sha o'rganish jarayonining o'zida albatta nima qilinglar, real hayotga harakat qilinglar, praktika qilish uchun zakazlar olinglar, boshqa qilinglar, o'rganinglar. Va yana bitta o'rganish jarayoniga taalluqli. Demak, men nimalarni sanadim? Hozir o'rganish jarayonidagi foydalarni mana raqamlab ketaman. Birinchisi ustoz kerakligi, to'g'rimi? O'rganish deb qo'y. O'rganish. Xo'p. Birinchisi ustoz tutish. Xo'p, ikkinchisi. Xo'p, ustoz tutganimizdagi ikkinchisi nima edi? Amaliyot qilish. Aha. Xo'p, yana? Ha? Xohish. Qanaqa xohish? Tushunadimi? Zayn. Yo'q, bu u etapdan o'tganmiz. Hozir o'rganib amaliyot. Ha? Yo'q, men aytib o'tdim. Nima aytdim? Eslanglar. Jim turinglar, jim. Tartib bilan. Siz sohibiga ma'lumot beramiz. Keyin senga kirib boramiz. Kirib borayotganda to'xt tushdi aytdingiz, keyin tajriba amaliyot boshlaydi. Aha. Qaranglar. Xo'p, aytib olinglar keyin aniq davom ettiraman o'zim. Kimdadir gapirayotdi. Fikr bormi? Siz zo'r gap bor. Fikrmanda deb qo'yaman. Ketdik, davom ettiramiz. A? Farosat. Aha. Farosatni rivojlantirish deb qo'yamiz. Farosat. To'g'ri. Diqqat qaratgan ekan. Xo'p. Sat. Farosat ne deylik? Bu nimaga kerak? Qaranglar, buni anulari bor-ku, shoxchalari juda ko'pdi. Mana shu uchinchisini. Shoxchalarini mana bitta-bitta sanab ketaman. Farosatli odam nima qiladi? Anu, kelishuvni ham aqlli qiladi, to'g'ri. Mas'uliyat bo'ladi. Kelishuvni ham aqlli qiladi klient bilan. Ya'niki to'g'ri kelishuv qiladi. Ya'niki misol uchun pul mavzusida kelishyapti, hamma narsani oldindan hal qilib, misolchi kelishib, yozma ravishda nima qiladi? Kelishuv qilib oladi. Keyin tasavvur qiling, ish qilindi-qilindi-da pul kelishilmadi. Ishni qilib bo'lib turib, keyin bir-biridan xafa bo'lib yurishadi. Sen ko'p so'rab olding deydi, bu aytadi, siz kam beryapsiz, men ko'p ishladim deydi. Yoki yana mana bunaqa muammolar bo'ladi. Bu ham nima qilyapti? Oldindan muammo chiqaryapti. Yana qanaqa muammo farosat bilan? Demak, nima ekan? Klient bilan kelishuv. Klient kelishuv deb qo'yaman. Klient kelishuv. Xo'p. Farosat kuchliroq odam nima qiladi desa, ya'ni farosatini ishlatiladi. Birorta vazifa bersa, bular aytgandek mas'uliyat bo'ladi. Bu nimada? Vaqtda tayyorlab berishi, ishni o'z vaqtida tayyorlab berishi juda muhim. Farosatli odam nima qiladi?
birorta joyga ishga topshirayotgan bo'lsa, zakaz tayyorlash yo'lda tursin, ishga topshirayotgan bo'lsa ham nima qiladi? O'zini to'g'ri tutadi va mana shu o'zidagi bor informatsiyani to'g'ri yetkazib berishga harakat qiladi. Umuman farosati juda ko'p anulari bor. Nima desam ekan, mayda-mayda faktorlari bor. Mana shu faktorlar hammasi talab qilinadi dizaynerlar. Bu nima uchun talab qilinadi desa, muvaffaqiyatli o'zini sohasini mutaxassisi bo'lish uchun talab qilinadi. Siz shunda nima bo'ladi? Hammaga keraksiz. Tasavvur qilaylik, farosat deganda, mana yana bitta yozib qo'yaman. Yana bitta muhimini yozib qo'yay. Farosat deganda zakazni to'g'ri tushunib olish deylik. Nima deymiz? Boyaga. Zakaz nima deylardi? Buyurtma. To'g'ri tushunish deb qo'ydim. Xo'p, chunki mana shu zakaz shunaqa so'zlar bor-ku, buyurtma degan so'zdan ko'ra ko'p ishlatiladi-da mana ijtimoiy hayotimizda. Shuning uchun tilimiz ham shunga o'rganib qoladi. Ya'ni qaranglar, nima qiladi u? Birorta zakaz olayotgan bo'lsa, o'sha zakazni to'g'ri tushunib oladi. Bu ham bitta katta anovda bo'ladi-da, bir muammo bo'ladi-da kelajakda boshiga. Agar dizayner bitta zakazni to'g'ri tushunib olmagan bo'lsa, o'zini ham qiynaydi birinchi navbatda, anovni ham. Zakazchikni ham, ya'ni zakaz berayotgan mijozni ham qiynab qo'yadi. Nima qiladi? Noto'g'ri tushunib olganda talab qilinmagan narsani yoki bu to'g'ri tushunish deganda faqat qanaqa tushunish? Misolchi eshitib, nima qilish kerakligini zo'r tushundim deyish emas. To'g'ri tushungan odam nima qiladi? Birinchi navbatda uni yozadi. Ya'niki, oldiga boradi-da, mana bunaqa black note'ni ochadi-da, yozadi. Xo'p, bir, mana bunaqa narsa xolanyapti. Mani zakazimda bir mana bu narsasi bo'lishi kerak ekan. Ikki, bunaqa narsasi qilinishi kerak ekan. Hamma qilinishi kerak bo'lgan narsalarni yozadi. Kim bitta ko'rsatadi. Mana shunaqa narsa so'rayapmidingiz? Ha, bo'ldi, gap yo'q. Endi ishga kirishamiz deyiladi. Mana shu narsa to'g'ri tushunish bo'ladi. Mana shunaqa proseslari bor. Xo'p, endi demak mana buni inobatga olib ketishlaringiz kerak bo'ladi. O'quv markazlarida hammasida rezyume tayyorlatishni o'rgatish kerak, ya'niki shaxsiy rezyume bilan bitirib chiqish kerak. Sertifikat bilan plus shaxsiy rezyumesi bo'lsa o'quvchilar ana shunda boyagi firmalarga borganda muammosiz anu qiladi. Ularni tanib oladi, ya'niki u tanitadigan bitta hujjatda va sertifikatim bor deb turib, sertifikatini ko'rsatgani bilan ular bu o'quv markaziga ishonmaydi-da ular. U kim bo'lishidan, qanaqa o'quv markaz bo'lishidan qat'i nazar. Eng zo'ri bo'lmaydimi? O'quv sertifikat biror narsani hal qilmaydi. Asosiy narsa o'sha rezyumeni ko'rsatiladi. Chunki rezyumeda deylik nima yozilgan? Konkret statistika, ya'ni konkret nima raqamlar yozilgan. Raqamlar gapiradi-da yo'qdi. Kim buni ko'radi-da aytadi, "Ha, bu bo'yicha yaxshigina tajribaga ega ekansiz. Mana bu yo'nalish bo'yicha." Bu bo'yicha yo xohlaganlar ba'zida savol javob qiladi, xohlamaganlar shunchaki ma'qul deydi-da, nima qiladi? Biror testri vazifa berib ko'radi, shu bilan jarayon ketadi. Xo'p, endi o'rganish jarayonini o'zida e'tibor qiladigan bo'lsak, mana 3 ta narsani sanadigi, eng muhim narsalar mana shu 3 ta. Endi bu qolgan mayda-chuydalarga hozir kirishib o'tirmaymiz. Endi o'rganib bo'lgandan keyin, misol uchun mana shu sohani o'rganish jarayonida yana boshqachasini endi resurslar haqida bitta to'xtalib o'tay, keyin o'rganib bo'lingandan keyingi jarayonni aytaman. Resurslarni, foydali manbalarni qayoqdan olsak bo'ladi degan savol. Misol uchun bu juda muhimda dizaynerga. Chunki dizaynerda agar interneti bo'lmasa, u sohadan chiqib ketib qoldi degan. Internet qanaqa internet desa, stabil internet kerak, doimiy yaxshi ishlaydigan internet bo'lish kerak. Uylaringizda va nima bo'lish kerak? Misol uchun qayoqda ishlasalaring, o'sha joyda albatta internet bo'lish kerak. Agar internet stabil bo'lmaydigan bo'lsa, sizlar sifatli narsa tayyorlab bera olmaysizlar. Chunki aksariyat resurslarni hammasi internetda. Kompyuterimizga uni terabaytlab yuklab qo'ya olmaymiz. Buni imkoni yo'q. Ma'lumotlar har doim nima yangilanadi, yangi narsalar chiqadi. Bularni hammasini nima qilib borishimiz kerak? O'zlashtirib borishimiz kerak. Xo'p. Xo'p. Endi dizaynerga nima kerak desa, dizaynerga mana bunaqa resurslar kerak. Mana men bu yoqda sanab ketib qo'yaman. Ko'p narsa kerak emas o'zi aslida, lekin muhim narsalar bor. Birinchisi g'oya kerak. Xo'p. Ikkinchisi yana nima kerak? Kim aytadi? Aytinglar, men o'zim yozaman. A? Kompyuter? Yo'q.
u anu texnik resurslar nazarda tutganmiz yo'q. Mana bu biz digital anu elektron resurslar nazarda tutyapmiz. Shu bo'yicha aytinglar-da. Yo'q, yo'q. Anu elektron resurs aytaman. U farosat bu. Farosatimni oqilib turib kopirovka qila olmaydi miyasiga. Uni shakllantirish kerak, yaxshi. Qanday aytasiz? Dunyo qarash. Yo'q. Anu umuman anunga qarab toqqa chiqib ketdilar. To'xtaylar. Stop. Ha, savolni tushunmay qoldik. Xo'p, dizaynerga elektron resurslarni qanaqa turlari kerak degan savol. Internet kerak, to'ppa to'g'ri. Endi internetdan qanaqa ma'lumotni qanday olish kerak? Men shuni nazarda tutyapman. Nima uchun? Mana deylik bittasi g'oya olish uchun, mana g'oya uchun saytlar deb qo'yaman. Deylik mana saytlar. Aha. Xo'p, qarang endi. Mana birinchisini boshladik. Demak, dizaynerga nima kerak? G'oya olish uchun saytlar kerak ekan. Bu nimaga? Tasavvur qilaylik, biz birorta dizayn qilayotgan bo'lsak, unda kvadratni chizamiz, to'ppa-to'g'ri kvadratni hamma chiza oladi. Shundoq chizadi. Chizgandan keyin uji bo'ldi. Agar bizda mana bu narsa bo'lmasa, internetdan uzilganmiz. Bu manba yo'q bizda hozir. Birinchi manba o'z-o'zidan nima qilamiz? Osmonga qaraymiz, osmonda hech narsa yo'q. Musaffo bulutlarni ko'ramiz. Oqibatda nima bo'ladi? Ish fail bo'ladi. Nega desa, chunki bu yoqda odam o'zi miyasini o'zida ideyani generatsiya qila olmaydi. Nega desa, agar ideyani o'zim miyamdan generatsiya to'liq miyamdan qilaman degan odam yo yolg'on gapiryapti yoki umuman bilmadim nima uchun unaqa deydi. U imkonsiz. Nega desa, kamida ideya, ya'niki g'oya shakllanishi uchun deylik, yozuvchi bo'lsa kitob o'qigan, ko'proq kitob o'qish kerak. Yoki qanaqadir dasturchi bo'ladigan bo'lsa, boshqa dasturchilarni anularni ishlarini kuzatish kerak, o'rganish kerak. Dizayner bo'ladigan bo'lsa nima? Boshqa deylik, tajribali dizaynerlarni ishlarini nima qilish kerak? Doimiy kuzatib turish kerak. Nega desa, o'zi to'xtab qolsa, oqibatda nima qiladi? O'z-o'zidan talab pasayadi u odamga, sekin o'zi seziladi. Okay, ishlaringiz chuti yemayapti deydi o'zi, sraz aytishadi. Endi qaranglar, mana shunaqa yidigan holat bo'lish uchun nima qilish kerak? O'sha doimiy rivojlanib yuradigan dizaynerlarni bir 4ta 5tasi emas, kelinglar 50 tasini kuzataylik. Doimiy kuzatib turish kerak. Ularda nima yangiliklar chiqyapti? Shunchaki zakaz qilmayotgan bo'lsalaring ham, qanaqadir vazifa yo'q sizlarga, shunchaki kuzatib yurish kerak. Bunaqa saytlar ko'p. Va bunaqangi idealarda juda anusi bor. Kon-koni bor. Men sizlarga xudo xolasi ularning linklarini beraman hammasini. Bitta-bitta nima qilamiz? Socialiga o'tinglar. Socialiga mana linkini yozib qo'yaman. Men u yoqqa linkda hozir men bu yoqdan tashlayman. O'shanda nomdan o'zlaringa kopirovka qilib olasizlar. Sabachka. To'xtaylar. Men buni chiroyli yozib bermasam. Xo'p, mana mana shunaqa linkda kanalimiz. Shunga o'tsalaring, men hozir sizlarga birato'la checklist tashlayman, PDF tashlayman, PDF yuklab olasizlar. Xo'p. Mana bu linkka kerak bo'ladi sizlarga. Suratga olib olinglar, xohlaganlar yoki tezda yozib olinglar, men o'chirib tashlayman, sababi 2-3 etaplarni ko'rib ketishimiz kerak. Xo'p, demak, g'oyalar kerak ekan-a. Demak, agar g'oya bo'lsa nima bo'ladi? Bizda nimani qayoqda qo'yishimizga nima bo'ladi? Tasavvur paydo bo'ladi. Bu degani boshqa tajribali dizaynerlar qilgan ishini tuppa etib ko'chiramiz degan xayol kelmasligi kerak, tushuntira oldimmi? Endi ulardan g'oya olish qanaqa bo'ladi, tushuntiraman. Misol uchun, agar yo'q, men bunaqa emas, umuman mutlaq o'zim qilaman degan odam xato qiladi, imkonsiz bu. Misol uchun tasavvur qilaylik, mana bitta dizaynerning ishi deylik, mana bu yerda qanaqadir yozuvlari nimadir bor, mana bu yerda qanaqadir bir ishni ochdik, mana ko'rinib turibdi mana shu. Endi buni nimasini olamiz biz? Nimasini kopiya qilamiz yoki nimasidan foydalanamiz desa, tasavvur qilaylik, bu dizaynerning rangidan foydalanamiz. Zo'r rang ishlatgan ekan. Tasavvur qilaylik, bundan nima oldik? Rangini oldik. Bir. Men g'oya olishni tushuntirib beryapman hozir. Fokus. Tushunarli? Ketdi, rang oldik. Endi yana bitta boshqa ish, tasavvur qilinglar, boshqa dizaynerning ishida nimasini olamiz? O'q deymiz, buni shrifti, zo'r shrift ishlatgan ekan. Boya sanadik-ku. Boya sanadik. O'sha narsalarni nima qilamiz? Chiqarib olamiz o'zimiz uchun. Hammasini.
boyaga misol uchun qanaqadir zo'r rasmlar ishlatgan, nimadir stil joylashuvi zo'r joylashtirgan. Bu ma'metdagi masofalarni zo'r qo'ygan ekan. Mana bu buyoqqa emas, bittasi mana bu yoqqa joylashtirgan bo'lishi mumkin. Qanaqadir zo'r ishlangan. Sababi nega? Bizni muammomizga zo'r yechim bo'ladi deb turib hisobladik o'zimiz. Va nima qilishimiz kerak? Mana shundan foydalanamiz. Bundan foydalanayotganimizda biz tek shuni ko'chirayotganimiz yo'q, balki u ishlagan dizayndagi elementidan ko'chiryapmiz. Bu Creative Commons degan elektron ma'lumotlarda huquqlari bor, litsenziya huquqlari bor. Ana shu huquqlarga zid bo'lmagan va mualliflik huquqini poymol qilmaydigan foydalanish. Ya'niki rang, misol uchun agar men rangdan foydalansam, mualliflik huquqi, rangni mualliflik huquqi hech kimga tegishli emas, unga tegishli emas, aynan. Shriftdan foydalansam, shriftni muallifiga tegishli bo'ladi. Agar men misol uchun mana bu dizaynda shriftdan foydalandim, bu dizaynni tayyorlagan odamniki emas, odatda o'sha shriftni kim tayyorlab yasagan bo'lsa, o'sha shriftni o'sha odamga tegishli. Endi shriftni foydalanayotganimizda u deylik muallif agar u shriftni tekinga chiqargan bo'lsa, tekin shrift bo'ladigan bo'lsa muammosiz. Agar pulli bo'ladigan bo'lsa sotib olib. Tushuntira oldim? Hech qanaqa bu yoqda barrier yo'q. Misol uchun dizayn qilishda qanaqadir barrier yo'q, faqatgina copy paste qilmaslik kerak. Bu eng anusi. Bu sohada na rivojlanadi, prosto kulguga qoladi va shunchaki nima qiladi? Fail holatiga yetib keladi. Agar copy paste qilib, shunaqa qilib turib ishini tayyorlayotgan bo'lsa. Xo'p, endi g'oya olish uchun saytlar umuman g'oya muhimligi haqida tushundik. Endi yana nima muhim? Resurslardan aytinglar. Digital resurs, ya'ni elektron resurslardan, a? Surat yoki illustratsiya. Hozir. Aha, yo, topa to'g'ri. U narsa muhim. Endi biz dizayn qilishni jarayoniga kirdik. Endi bizga elektron qanaqa resurslar kerak desa, bizda misol uchun tasavvur qilaylik, kerak bo'ladi. Rasmlar uchun zo'r saytlar kerak. Yo'q, men bu g'oyalar sayti edi. Endi men rasm. Men shunchaki sizlarga kerakli narsalar turini sanab o'tayapman. Endi diqqat qilamiz. Demak, nima ekan? Mana shunaqa resurslarda turi bor. Endi men sizlarga hozir xudo xolisi mana bu kanalga tashlab qo'yaman. Hozir yo'ldami, ketayotganimizda tashlab qo'yaman. Checklist beriladi sizlarga. U checklistda nima bo'ladi desa, bir butun sayt bo'ladi. U bir butun saytda ko'pchilik mana shunaqa ma'lumotlarni tarqatgisi kelmay qoladi. Bu yaxshi emas, lekin aslida dizayner odam, o'rganayotgan odam, umuman musulmon kishi o'zini deylik bilimini, o'zidagi foydali narsalarni doim tarqatishga o'rganish kerak, odatlanish kerak. Bu yaxshi odat. Bu o'ziga samara olib keladi, o'ziga baraka olib keladi. Mana shunga odatlaning. Misol, mana bunaqa narsa. Xo'p. Endi u misol uchun shunaqa saytlar ko'p juda va ularda turi bor. Misol uchun bitta sayt designnotes.co degan sayt bor. Mana bunaqa. İkide ne demedi o şimdi? Notes diyor, bir tanesini uçurken mi? Notes.co diyen site var. Başta kaydı. Hop, designnotes.co diyen site var. Bir tane misal da, bana şu site'de ne böyleydi? Alakıda gruplar gibi olayın. İllustrasyalar, suratlar, gayeler üçün site'lar. Başta kaydı, site'lardı toplama var. Misal için suratlar site'i jüdde kop. Juda ko'p suratlar saytini aytadi. Hammasi bepul. Yana juda ko'p g'oyalar saytini aytadi. G'oya, misol uchun Dribbble, Behance, Pinterestdan tashqari yana biz deylik juda ko'p saytdan g'oya olishimiz mumkinligini ko'rsatadi. Shunaqa saytlar bor, ulardan foydalaninglar. Nima qiladi bu? Sizlarni tasavvur qilinglar, mana bunday cheklanib turgan hududdagi imkoniyatlaringizni kengaytirib, nima qilib beradi? Ochib beradi. Yana ham kengroq resurslardan foydalanish bu nima qiladi? İşte samarali ketishiga olib keladi. Demak, nima qilish kerak ekan? Dizayner rivojlanish jarayonida mana shunaqa digital resurslardan to'g'ri foydalanishni ham o'rganish kerak. Bu agar to'g'ri foydalanishni o'rgansa, o'ziga kerakli suratni oson topishni o'rgansa, oddiy bitta elementar bilim. Mana shu bilimni yaxshi bilsa, u nima qiladi? Dizayn uchun zo'r sifatli suratni ishlata oladi. Agar shuni bilmasa, nima qiladi? Oddiy sifatli suratni ham to'g'ri qo'llana olmaydi. Mana shunaqa. Xo'p, endi vaqtimiz kam ekan, harakat qilamiz. Rahmat hammalarga. Salomat bo'linglar. Rahmat, Alloh rahmat.
Surat kuchamiz? Ha. Mamunga Instagramda atmetka qilsalaringan PDF checklist tashlaymiz. Socialuz Instagramimizda bor. Shunda kirilarda xolasini surat shaklida yoki biror narsa storyda qo'yib turib, shuni atmetka qilib qo'yinglar. Bizda anomizga direktimizga o'tadi. O'sha paytda sizlarni PDF tashlaymiz.